Assalomu alaykum do'stlar. Bugun men sizlar bilan Ibrohim. Va men Alex. Bizni oldimizda esa Azizbek. Azizbekni hozir ishi chiqib qoldi. O'z qotib qoldi. O'z kelsa kerak. Bugungi maqsadimiz esa qishloq topish. Bugun biz sizlar bilan otlarni minib, o, Alex urma, o. Jonim oz qol. Azizbek ham chiqib ketdi. Qishloq topish. Короче, biz otlarga minib qishloq qidirishni boshlaymiz. Biz otlarga ham o'tirib oldik. Va assalomu alaykum do'stlar. Men sizlar bilan Azizbek bo'laman. Men ishim chiqib boradi. Va men sizlar bilan Alex. Kirdim. Va hammamiz otlarimizga o'tiramiz. Давай, o'tir, Azizbek. Otingni rosa qorni ochibdi. Bugun yeyapti. Bilet. Ketdik. Kim urdi? Alexni ortidan boramiz. Alex bizni kutib turing. Tasira billahi haligi nima deyapsizlar? To'xtanglar. Alex, Qayerga ketdinglar sizlar? Alexni oti juda ham tez chopar ekan, flash desa ham bo'ladi. Sizni to'g'ri chaqirsan ham, ostada chaqirsan, tasirasan ham bo'ladi. Bu oddiy video bilan nima qo'ydinglar. Bo'ldi, oshna. Ketdi, O'zbek tezroq yetib kel. Orqangizdan kelyapman. Jon. Yo, Hammani o'zini ismini qo'yib olgansizlar. O'zinidan seniki Ibo o'z kanali Ibo qo'ymaysan, buniki SBN S Craft. Ketdi. Ya, mayli. Biz endi o'zimizni ismimizni qo'yishni yoqtiramizda. Oshnamizni o'ti yomon tez choparkan a. Kech ham tushib qoldi. Qishloq. Yo'qmi yo'q, qishloq. Yo'qma yo'q. Yonma yo'q. Yo'q, omadimizga. Buncha ham tez topildi qishloq. Sizlar Hali obunachilar. ikkinchi qishloqdan topishga harakat qilaman. Yana bu tezroq bitgani uchun. Birinchi- Tamam, baqa kelinglar, uxlab olamiz. Otlarimiz Uxlay olish kerak, uxlaymiz. Platinani qo'yinglar, jigarlar. Manikida uxlab bo'lmishdi. Tezroq o'ylang. Men ham uxladim. Jigar tez uxlang. O'zbek. uxlab bo'lmayapti demoqchi edim. Uxladim. Men ham. Va bu videoni ikkinchi qismi chiqishi uchun 100 mingta like yig'ilsin. Yo'qma Katta yo'q. qilamiz, to'xta, ishlamasa ertaga katta qilamiz. Albatta. Yo'q, men shu yerda tug'ildim. Men shuncha narsa men Otingiz qani Alex? Alex bu yerda yuryapti desam, ana sizni otingiz Alex. Ha, uchar narsani ham bunday ekan. Va uchar narsamni ham ber. Nima narsam joyidami? Man divanimni ber. Berdim. Qani Qani ma'qul. ana otingiz. Qo'yish kerak edi. Mayli, men o'tim uncha uzoqqa ketmay. Bolla, bolla ketdi. Stop. To'xtanglar. Yetib ola. O'l ketdi. Mana shu yoq tomonga boramiz. Yana. Bu omad bizga kulib boqyapti bari. Omad. Omadni qarang. Yo'q. Bu ham tez bitdi. Like Tez bosib obuna bo'lib qo'yinglar. tez bitgani uchun albatta uchinchisini ham topishga harakat qilamiz. Menga ham narsa qolsin. Albatta hech nima qolmaydi senga. Voy bola. Astag'firulloh, biz so'kinishga qarshimi? Qarshimi? Haligini ham tashlab beringlar, hozirgi olganini qora narsani. Qochoqlar. Qora narsani tashlani. Afsidanmi? Afsida, o'sha. Tashlaydi mana, mana edi, mana edi, mana edi. Katta babachoqlarni o'ldiraman. Bitta oldim xolos men. Otda babachoqlar. O'timni ham qonni ochgan bo'lsa kerak. Yo'q, Qorni to'q. Ma. Ye, qo'lni to'q ekan. İyi böyle ha. Chiqib Ye. Ma. Kom olmoslik. Chiqsa topali va vashsha Yo'q, borib. Ma kovladim. Uy, nima qilyapsiz, Ibrohim? Hali ko'p kerak bo'larkan. Hamma bir-birini sansirashi mumkin, hech kim urib so'kib qo'ymaydi. Oz baxt kelinglarga. Hozir. Alex, qaydasan? Tez tez bo'l. Portal qurish kerak, portal. Portalni o'zi yarmini qurib bo'psan-da. Da. Kirkada chop. Yaxshiroq chopiladi. Man kirkada cho'pdiman debman, afsuski bolta ekan. Men sen otingga bitta unika. Jigarim deganman uni. Kimmi? Jigarim degan. Ye, otimni jo'nang ketqizdingiz. Men sizdan xafaman. Otingga go'sht yediramiz. O'zim yo'q lan. Go'sht. I yana noto'g'ri qo'yib qo'ydim. Qani men o'tim? Rom. Mana edi. Yes, i. Nima qildi? Albatta, mashin qursa biladi. Qalay. Alex bizni chaqirdi. Hop, orqasidan boraylikchi. Mana keling, mana ta'til o'tgandan 60 soatda yetmay qoldi ozginacha. Video. Yo'q. Yo'q, qoch, qoch, qoch. Qoch, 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 qoch. Qoch. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Yo baby. Voy bu. Yo baby. Yo baby. Shuncha narsa bu. Yo'q. Parkur, parkur. Ye, Temir. Ol, endi. Qochina. Yig'ishtir, ol endi. Men kovlayapman, Temir. Jazo koloni. Men temir oldim. Ko'mirni kim kovlaydi? Ha, kovlabdi, man hech kim tegmasin. Ko'mir ishlatish bilmaysizlar hammasi. Ye, men bilaman, gap qilma. Mana bu yerga go'shtlarni Bunlarni olib qo'yamiz. Sen ko'mir kovlayapsan, yaxshi. Boshqa temir yo'q. Ikkita dona jonim qoldi, do'stlar. Do'stlar, nima bo'ldi, do'stlar? Do'stlar. Bu jinnini o'z adabini beramiz. O'tdan tushiramiz. Yo'q. Qay ketdi u jinni? Eng qizig'i, mana otim qani? Bizni otimiz qani? Cho'ta qishloqda qolib ketdi. Mana, Kim oti? mana. Mana bu mani otim. Menimcha unaqa qolib ketdi menimcha. Mana o'tiribdi ko'p. Ha. Hozir men borib olib kelaman. Otimga teganini buzaman. Kim buzaman? Shu an Azizbek. Sorry. Sorryingiz endi menga kerak emas. Bo'ldi, endi yaxshi bo'ldi. Ha, biz otsiz qoldik endi. Bezbatlarcha Azizbek men o'ldirdi. Chiqqanini olish, birinchisini olish. Yo'q. Joniga qaraman, menikini joni ko'p edi. Astag'firulloh. Bo'lmasam yo'q, o'taman. Unda sizni shuni ey kimdir versak yasasin. Do'stlar, versak yasani. Mana o'lay. Mana mana shu ravo ko'rdik. Mana, oppoq. Yo'q, qop-qora. Yo, bu man kerak emas. Yo'q, Man boshqacha kerak. Olashim mana bu. Yo'q, do'stlar. Bu bo'lmasa bo'ldi endi. Qishloq. Qishloq. Mana va. Jigar bir qishloq. Qishloq. Do'stlar, bugun ketma-ketak qishloqlar topdim. Qarang, omad kelganida endi bu. Omad E'tiborga solmayapman. Bugungi videomiz tugadi. Tugamadi. Va men chaqirib olinglar. To'rttala qirilari juda ketdi. To'rtta, uchta ketma-ketda narsa topdik qishloq. Azizbek narigi yoqda qolib ketdi. Hop, endi manga ot kerak. Ot ana. Qani? Man chiqqan sizga давай. Nima? Tashlachi. Qani ot? Mana shu bu boyagi-ku. Man qaydan bilaman, bilmayman. Bu boyagi. Man boshqa bering. Yuring, to'xta kerak. Man boshqa bering. Ana. Bilmayman, boshqa berma. Ha, bo'pti, mana shu. O'zimga mana. Yo-mayo. Astag'firulloh, astag'firulloh. Biznikilar endi mana shunaqa jinni-da. Va nima qilishni anlatdim. Hop. To'rtinchi qishlog'ini qaysi tomondan qidiramiz? Uyonmaya. Birinchi qishloq ham topilmoqda. Uchinchi uchta qishloq topdik. Mana shu to'rtinchisi aniq oxiri bo'ladi. Otimga kiz bo'ldi. Otimjon ko'p ekan. Do'stim, Qaysi tomonga boramiz endi? Beliot narsa qilib Beliot. Joni ko'pmi? Da, joni juda ham ko'p. Do'stlar, Voydod Alex men yo'qdi do'stlar, o'zi o'laman. Do'stlar, Bugungi suvga sakramang. videomiz tugadi va men o'ldim. Bugungi videomizdan xayr. Qanet. Qani?